Assalomu alaykum, kanalimizga xush kelibsiz. Ushbu video lavhamiz orqali tishlarning sarg'ayishiga olib keluvchi 4 odatni sizlarga aytib o'tamiz. Demak, 1. Siz og'iz chayqash vositasidan ko'p foydalanasiz. Muammo shundaki, og'iz chayqashda ishlatiladigan ko'pchilik vositalarga kislotalar qo'shilgan va agar ular ko'p ishlatilsa, bu tish emalini yemirishi mumkin, deb ogohlantiradi Kaliforniyalik stomatolog Carlos Katz. Shuning uchun agar siz bunday vositalarni ko'p ishlatishga odatlangan bo'lsangiz, bu odatni o'zgartirishingizga to'g'ri keladi. Masalan, tishlarni chayish o'rniga cho'tka bilan tozalash va tozalatish uchun stomatologga tez-tez borib turish kerak. 2. Siz nordon meva va sabzavotlarni yaxshi ko'rasiz. Kislotaliligi yuqori bo'lgan nordon oziq-ovqatlar ham emalni yupqalashtirishi mumkin, deydi shifokor Katz. Ularga sitrusli mevalar va sharbatlar, pomidor, ananas, sirka, gazli ichimliklar, ba'zi sport ichimliklari va salatlar uchun sirka asosida tayyorlangan ziravorlar kiradi. Bu oziq-ovqatlarning hammasidan butunlay voz kechish kerak emas, lekin ularni iste'mol qilishda biroz suv ichish kerak, deb tavsiya qiladi Katz. 3. Siz kun bo'yi qahva ichasiz. Olimlar qahvaning foydali ekanligini ta'kidlashsa ham, u tishlarga foyda olib kelmaydi deb hisoblaydi dentist Katya Friedman. Va hamma muammo hatto siz qancha qahva ichishingizda ham emas, balki qanday ichishingizdadir. Uni tezroq, kamroq miqdorda ho'plab, tish emaliga tegmasligi uchun yaxshisi cho'p yordamida ichish lozim. 4. Siz tishlaringizni haddan tashqari mutassiblik bilan tozalaysiz. Albatta, tishlarni muntazam ravishda tozalash kerak, lekin ortiqcha tezlik va cho'tka bilan bosish emalning yupqalashishiga olib keladi, deb hisoblaydi New Yorklik dentist Mezin Matur. Hozircha shular. Video lavhamizni baholab, like yoki dislike tugmasini bosasiz degan umiddamiz. E'tiboringiz uchun rahmat.